Diqqat, shoshilinch xabar. Rossiyaning ko'plab viloyatlarida bugun qor yog'moqda. Подъезжаем к вершине перевала. Еще метров 500 осталось. Ну а кедрач красивый. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, siz Jasur Musofirlar kanalini kuzatib boryapsiz. Sizlar bilan men Jasurbek. Akalar, opalar, singillar, mana shu ekranga chiqib turgan opamiz menga yordam so'rab video murojaat yo'lladilar. Bir-ikki blogerlarga telefon qildim, ismimni yozdim, lekin menga ular javob bermadilar. Balkim vaqt topib, meni ko'rib, ismimga, telefonimga javob berib qolar degan umiddaman. Hozir men 3 ta farzandim bor. 3 ta farzandimni oldimga qo'yib aytamanki, tepada Alloh ko'rib turibdi. Akalar, opalar, singillar, mana shu ekranga chiqib turgan opamiz menga yordam so'rab video murojaat yo'lladilar. Bir-ikki blogerlarga telefon qildim, ismimni yozdim, lekin menga ular javob bermadilar. Balkim vaqt topib, meni ko'rib, ismimga, telefonimga javob berib qolar degan umiddaman. Hozir men 3 ta farzandim bor. 3 ta farzandimni oldimga qo'yib aytamanki, tepada Alloh ko'rib turibdi. Men yolg'on gapirganim yo'qman. 2023 yil erim olamdan o'tib qoldilar. Erimning ota-onasi, ya'ni mening qaynona-qaynotam, erimning 3 yoshida olamdan o'tib ketganlar. Erimning tog'asi erimni boqib olib, uylantirib, ijaraga uyga chiqardilar. Ijaraga uyga ko'chib chiqqanimizdan so'ng o'zimiz halol ishlab, halol topib, mana shu 3 ta farzandimizni boqib katta qilib kelyapmiz. 2023 yil erim jigar siroz kasalligidan olamdan o'tib ketdilar. Hozirgi kunda men ko'chada qolib ketdim. Odamlar uy joy berdi, lekin men uy joyiga tura olmadim. Ijaraga uyga chiqib ketdim yana, lekin hozirgi kunda men ijara pulini to'lamay qoldim. O'zim halol ishlab, halol topib, mana shu 3 ta farzandimni boqib kelyapman. Hammani o'zini sevgan yori bo'lsin. Sevgan yori bo'lmasa, yolg'iz qolib ketsa juda yashash juda qiyin bo'lar ekan, deb murojaat qildilar. Iltimos, menga yordam beringlar. Hech bo'lmasa, mana shu ijaraga turgan pulimni to'lab olsam, tuzalib olsam, gloz terishga ishga borganimda, gloz terishga chiqdim, glozdan tushib ketdim. Hozirgi kunda men ishlashga yaroqsiz bo'lib qoldim. Ijaraga turgan uyimni pulimni to'lab olsam, tuzalib ketsam, xudo xohlasa, o'zim halol topib, halol ishlab, mana shu 3 ta farzandimni boqib olaman. Odamlar buzuq yo'lda taklif qildi, lekin men buzuq yo'lga kirib ketmadim. Juda ham ko'p odamlar buzuq yo'lda taklif qildi. Men buzuq yo'lga kirib ketmadim. Tepada Alloh ko'rib turibdi. Iltimos, menga yordam beringlar, deb menga yordam so'rab murojaat qildilar. Ekranga qo'yib ketgan nomerim opamizning o'zlariniki, karta nomerlarim o'zlariniki. Aka, menga faqat yordam beradigan odamlar telefon qilsin. Men 3 ta farzandimni oldimga qo'yib aytayapmanki, men yolg'on gapirganim yo'qman, deb murojaat qilyaptilar. Videoni oxirigacha kuzatib boring, videoga maksimal like bosib, iloji boricha mana shu opamizga qo'ldan kelgancha yordam beraylik. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, akalarim, opalarim, singillarim. Men sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapman. Yolg'iz ayolman, 3 ta farzandim bor. Qo'limda chaqalarim bor.
jiyanim 2023 yil jigar sirrozidan olamdan o'tib qoldilar. Hozirgi kunda farzandlarimga qarovchi yolg'iz o'zimman. O'zim o'tgan yili Mardikor bozoriga chiqardim. Mardikor bozoriga chiqib, kilosdan yiqilib tushib, beril mirtqamni operatsiya bo'lib, ikkinchi guruh nogironi bo'lib qoldim. Hozirgi kunda kvartirada ijarada turaman. Ijara ro'zg'orga ancha qiynalib qoldim. Sizlardan yordam so'ramoqchi edim. Hech kimga bunaqa og'ir kunlar, og'ir sinovlar bo'lmasin ekan. Hammani boshida o'zini suyanchig'i bo'lishi kerak ekan. Sizlardan iltimos qilaman, mana shu uchta farzandim, uchta yetim qora ko'zlarim uchun yordam berishlaringizni so'rayman. Biz ko'chada qolib ketdik, vagonlarda yotdik. Odamlar uylarga kirgizib turdi. Odamlar non-ovqat berib turibdi. Hozir farzandlarim qorni och. Hech nima bera olganim yo'q. Sizlardan iltimos qilaman, yordam berishlaringizni. Xo'jayinimda ota-onasi, qaynona-qaynotam 3 yoshligida vafot etgan. Vafot etgandan keyin xo'jayinimda tog'asi o'z qaramog'iga olgan. O'shandan keyin xo'jayinimni uylantirib, men bilan birga turmush qurgandan so'ng bizlar alohida chiqarib, kvartirada yashab yurardik. Shu bilan kasal bo'lgan jigar sirrozi bo'ldi. Jigar sirrozi 1 yil yashirincha bo'lib biz vaqtini o'tkazardik. O'shancha operatsiya qilishda iloji yo'q ekan. O'sha oxirgi bosqichda ekan. Bu kasallik bildirmasdan bo'lar ekan. Sizlardan iltimos, mana shu bolalarim uchun, qora ko'zlarim uchun iltimos yordam beringlar. Bu ona so'rash juda qiyin bo'lyapti. Gapiraman deyman, gaplarim ko'p, lekin so'z bilan aytolmayman. Sizlardan iltimos, shu bolalarim uchun, farzandlarim uchun yordam beringlar.